İşdagi zo'riqishlar, kam harakatlilik, ko'p asabiylashish, stresslar, o'z vaqtida ovqatlanmaslik, uyqu tartibining buzilishi kabi holatlarning doimiy ravishda sodir bo'lishi organizmimizdagi mavjud quvvat resurslarining kamayib borishiga zamin yaratadi. Bu esa o'z o'rnida surunkali charchoq sindromining paydo bo'lishiga olib keladi. Surunkali charchoq sindromi bilan og'rigan bemorlar, shuningdek, depressiya bilan og'rigan bemorlar kabi diqqatni jamlash, mushaklardagi og'riqlar va uyqu muammolarini boshdan kechirishadi. Ammo bu shartlar o'rtasida bitta muhim farq bor. Depressiya bilan og'rigan odamlar o'zlarining sevimli mashg'ulotlariga ham, energiya ham, qiziqish ham, motivatsiyaga ega emaslar. Surunkali charchoq sindromi bilan kasallangan odamlar esa nimadir qilishni xohlashadi, lekin energiya yetishmasligi tufayli qila olmaydi. Bu haqida batafsil nevrolog Nasiba Raupova ma'lumot beradi. Rivojlangan davlatlarda, AQShda, Fransiya, Amerikada surunkali charchash sindromi, ya'ni dam olmasdan ishlash kasalligi bizning davlatimizda ham juda ham oshib boryapti. Biz hozir inglizchada aytadigan bo'lsak, busy life, ya'ni tizgin hayotda yashayapmiz, tizgin hayotda yashayapmiz. Har kunimiz stress bilan, depressiya bilan, qanaqadir muammoli vaziyatlar bilan o'tyapti. O'sha uchun hozirgi kunda surunkali charchash sindromi protsenti kundan kunga oshib bormoqda. Bu surunkali charchash sindromi ko'pincha intellektual ish bilan ishlaydigan odamlarda, stress bilan, ish stress bilan bog'liq, muammolar bilan bog'liq, hisob-kitob bilan bog'liq bo'lgan kasb egalarida bu kasallik juda ham oshib boryapti. Jismoniy, masalan, charchash bir kecha uxlab yotsangiz u o'tib ketishi mumkin, lekin intellektual charchash bir kun, iki kunda ötüp ketadigan narsa emas. U bir oylab, iki oylab çözülüp ketişi mümkün. Mana shunaqangi narsalar surunkali charchash sindromini keltirib chiqaradi. Bunda qanaqa simptomlar bo'lishi mumkin? Mushaklar holsizligi, bosh og'rig'i, umumiy shish, bosh miyaning ichida xuddi og'irlik hissining bo'lishi, bir kecha uxlab turganda ham u ötüp ketmaydigan charchashlarning paydo bo'lishi. Bundan tashqari kunduzgi bilan kechki uyquning almashinishi. Buni sababi nimada? Masalan, kunduzi ko'p stress muammolarda yurgan odamlar organizmda ko'p adrenalin ishlab chiqariladi. Natijasi mana shu adrenalinning konsentratsiyasini organizmda oshib borishi kechga uyqusizlikning keltirib chiqarishi. Kechasi uyqusizlik paydo bo'ldimi, yana kunduzda surunkali charchash sindromi yana avj olib boraveradi. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tishim kerak. Bu kasallik faqatgina ishlaydigan aholi orasida emas, uy bekalarida ham bu narsa oshib ketyapti. Masalan, stressli, asabiylik holati faqat ishlaydigan odamlarda paydo bo'lavermaydi. Bu uyda o'tiradigan, oilasida oilaviy muammolar ko'p bo'lgan, har kuni oilaviy janjallar, stresslar ko'p bo'ladigan uy bekalarida ham bu kasallik avj olib bormoqda. Hozir hamma oilada, hammasidamasam, bir 50-60% oilada shunaqangi asabbuzarliklar ko'payib boryapti. Bu hozir aytganimdek, busy life'ning, ya'ni tizgin hayotning kundan kunga oshib borayotganligini. Hozir ko'pchilik ota-onalar ikkalasi ham ishlaydi. Xotini ham, erkak ham ishlaydi. Uyga kelgandan keyin bolalarga vaqt ajratolmaydi. Har xil muammolar paydo bo'ladi. Ishda charchab kelgandan keyin uyda har xil muammolar paydo bo'ladi. Asabbuzarliklarning ko'p paydo bo'lishi natijasida surunkali charchoq sindromi paydo bo'lyapti. Yana shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, surunkali charchoq kasalligi yosharib boryapti. Yildan yilga, kundan kunga. Nima uchun? Hozir ko'pchilik ota-onalar xohlaydi bolasini o'qishini, o'qishga kirishini, intellektual rivojlanishini xohlaydi. Lekin bitta narsani to'g'ri qabul qilish kerak. Hamma bola ham o'qib olim bo'lavermaydi. Uni gen jihatdan o'tgan IQ darajasi bor. Mana shu IQ darajadan o'tizmi bola hujayra ruhiy tomondan buzilaveradi. Uni IQ darajasiga mos ravishda kurslarga berish kerak. Bekorga maktabga 10-15tagacha fanlar o'tmaydi. Bolani o'sha 15 ta fanni o'qitib, qaysi fanga nisbatan iqtidori bo'lsagina o'sha fanga yo'naltirib, uni nima qilib borish kerak? Yo'nalishda olib borish kerak. Masalan, hamma professor, dotsent, nima bo'lmaydi, shifokor, o'qituvchi bo'lavermaydi. Undan chiqishi mumkin, yaxshi naqqosh chiqishi mumkin, bastakor, muzikant chiqishi mumkin, yaxshi usta, texniklar chiqishi mumkin o'sha boladan. Uni mana shu qobiliyatlarni tanlab olib, bu faqatgina ota-onalar tomonidan emas, o'qituvchi tomonidan ham
qanaqadir e'tibor berish kerak. Bola qanaqa qaysi fanga ko'proq iqtidorli? Mana shu iqtidorni tanlab olib, ota-ona bilan birgalikda suhbatlar olib borib, bolani o'sha narsaga yo'naltirish kerak. Hamma bola ham 5 ta, 6 ta kursni özleştire olmaydı. Bölüşü mümkün intellektual cihattan zor bollar, IQ derecesi yukarı bölgen bollar. Ana o bollarga bemol 5-6 kursga apply oladı. Bemol oku buladı. Lekin apply bilmagan bolanı macburlaş, bu buladı ruhi buzuluşlar olup geladı. Nevroz, nevrosteniya, xotiraning pasayishi, diqqat tafakkurining pasayib borishi zo'rqan bo'ladi. Mana shunaqa klinik belgilar paydo bo'lishi mumkin. O'sha uchun hurmatli ota-onalar, o'sha ota-onalarga tavsiya berardimki, bolasini qobiliyatiga mos ravishda kasbni nima qilish kerak, tanlash kerak. Mana shu narsalar keyinchalik esa bolani har xil kasalliklarga, nerv sistemasiga tegishli bo'lgan kasalliklarga olib kelishi mumkin. Hozir bizaga juda ham ko'p murojaat qilinyapti. Tembolik ayniqsa yosh bolalar orasida ko'p murojaat qilinyapti. Nevroz, asabiylik, hamda xotira, diqqatning pasayishi bunaqa bolalarga ota-onasiga to'g'ri tushuntirib olib borish kerak. Ko'pchilik nevrologlar, psixologlar nevroz, nevrosteniya deb qo'yiladi, lekin uni so'rab surishtirib nima qilinganda, aniqlashtirilganda ular ko'pincha mana shunaqangi kurslardan aziyat chekanligini guvohi bo'lamiz. O'sha uchun bunaqa ota-onalar bilan to'g'ri tushuntirish ishlarini olib borib, bolaga dam olish bilan o'qiydigan vaqtni to'g'ri tashkil qilish, bekorga davlat korxonalari, ya'ni davlat maktablari korxonalari oyda har 3 oy kvartalda chorakda ta'til bermaydi yoki 3 oy nima yozgi ta'tilni 3 oy bermaydi. Mana shu vaqtda bola to'liq dam olish kerak. Surunkali o'qish yaxshi alomatlarga olib kelmaydi. Ko'pchilik ota-onalar kanikul paytida yana qo'shimcha kurslarga berishga harakat qiladi. Bola bu vaqtda miyasi miyani ham ishlash pik cho'qqisi bor. Mana shu pik cho'qqidan o'tdimi, bolani miyasi o'sha tashqi muhitdan nima bo'ladi? Tashqi muhitdan uzilib qoladi. Diqqat, tafakkur va xotirasi buzilib boraveradi. Mana shu 3 ta narsa buzilaveradi. O'sha uchun dam olish bilan ishlash, o'qish rejimini to'g'ri tashkil qilish kerak. Keyin yana kattalar orasida ham hozir davlatimiz rivojlanayotgan davlatlar sirasiga kirganligi uchun bizada частный, ya'ni xususiy korxonalar, xususiy firmalar ko'payib ketyapti. Mana shu xususiy korxonalar ishchilarni yil davomida mehnat ta'tilisiz ishlashga majbur qilyapti. Hattoki yakshanba kunlari ham ular ishlashga borishadi. Bu umuman noto'g'ri narsa. Shu davlat korxonalari xususiy korxonalarni nima tekshirish olib borish kerak. Ya'ni dam olishni nimalarni ish xodimlarini dam olishni to'g'ri tashkillashtirish kerak. Har yilda hech bo'lmasa bir oy davomida sanatoriy kurortga borib bilmasam uyda oila davrasida dam olish kerak. Haftaga bir kun yakshanba kuni o'zini dam olishga bag'ishlash kerak. Buni yechimi faqat dam olish orqali bo'ladi. Oddiygina masalan, nevroz kasalliklari, asabiy holatda juda ham depressiyaga tushib kelgan kasallar bo'ladi. Ularni ozgina 1-2-3 kun mana shu klinika dam olgandan keyin yoki boshqa sanatoriy kurortlarga dam olingandan keyin o'z-o'zidan kasalligi bartaraf etiladi. Hammasi charchoqdan kelib chiqadi. Bu kasallikning birdan bir yechimi dam olish bo'ldi. Dam olish bilan hamma vaziyatlar, hamma muammolar yechimini topadi. Surunkali charchash sindromi bu yangi paydo bo'lgan diagnoz emas, bu 1988-yilda AQShda paydo bo'lgan kasallik. AQShda nima uchun paydo bo'lgan? O'sha AQSh juda ham rivojlangan davlatlar sirasiga kirganligi uchun mana shu odamlar, AQShdagi odamlar mana shu kasallikdan ko'p aziyat chekishadi. O'sha uchun 1988-yilda AQShda bu kasallik MKB-15 kasalliklar klassifikatsiyasiga kiritilgan kasallik. Bizaga endi shu 1-2 yil ichida bu diagnoz qo'yilib boryapti. Surunkali charchash sindromining ilk belgilari mushaklar holsizligi bo'ladi, bosh og'rig'i, boshda og'irlik hissi bo'ladi. Keyin umumiy shish paydo bo'ladi. Oxirgi bosqichlarda umumiy shish paydo bo'lishi mumkin. Bundan tashqari stress, asabiylik, sal narsaga tezda qo'zg'aluvchan bo'lib qoladi organizm. Keyin oxirgi stadiyalarda bo'lishi mumkin depressiya,
loqaytlik, befarqlik, xotira pasayishi, tafakkur, diqqatning pasayishi, ish samaradorligining pasayishi paydo bo'ladi. Ko'pincha odamlar buni surunkali charchash sindromini bilmaydi. Loqaytlik paydo bo'lgan, dangasalik paydo bo'lgan, dangasalikka yo'yishadi. Lekin unda aslida surunkali charchash sindromi ketayotgan bo'lishi mumkin. Buning o'tib ketishi salgina qiyinroq, 1-2 oy ichida o'tib ketishi mumkin. O'sha 1-2 oy ichida ham yaxshi muolajalar, sanatoriy kurortlarda, fizioterapiyalar, vannalar, parafinlar, iglaterapiyalar, chalg'ituvchi terapiyalar o'tkazib, bu kasallikdan butunlay o'tib ketishi mumkin. Bolalarda surunkali charchash sindromi yozgi ta'tillarda ta'tilni to'g'ri tashkil qilish kerak. Hozir juda ham ko'p O'zbekistonda bolalar sihatgohlari, dam olish joylari mana shu 3 oylik kanikulda bolalarni harakat qilish kerak, mana shunaqangi o'rongohlarga yuborishga. Keyin dars bilan birgalikda, kurslar bilan birgalikda, sport mashg'ulotlari bilan birgalikda parallel ravishda ishlash kerak. Suzishga berish kerak. Gimnastika, futbol, tennis, har xil tekvando sport turlari juda ham ko'p O'zbekistonda va juda ham kurs sentrlar, nima, sport bilan shug'ullantiruvchi sentrlar ko'p. Mana shu sentrlarga yo'naltirilsa, parallel ravishda olib borsa bu narsa o'z-o'zidan nima, bu narsa yechimini topadi, muammo yechimini topadi. Surunkali charchash sindromi ko'pincha intellektual charchash natijasida paydo bo'ladigan narsa. Aqliy zo'riqishdan kelib chiqadigan narsa. O'sha uchun jismoniy mashqlar, jismoniy mehnat bilan almashtirib turish kerak. Kun bo'yi kompyuter oldida emas, kompyuterdan chalg'ib biror xil qo'shimcha mashg'ulotlarni qilib turishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Ertalab yugurishga chiqishi mumkin. Ertalab masalan kechki nimadan ishdan kelganda kechki yurishlar, bir soatlar toza havoda aylanish, mana shu narsalar ham aqliy zo'riqishni salgina bo'lsa ham pasaytiradi. Eng asosiysi surunkali charchoq sindromini davolasa bo'ladi. Mustaqil davolanishdan ko'ra shifokor nazoratida bo'lish tezroq va yaxshi natija beradi. Holsizlikka olib keluvchi boshqa kasalliklar bo'lmagan taqdirdagina surunkali charchoq sindromi tashxisi qo'yiladi. Aks holatda avval asosiy kasallikni davolash zarur bo'ladi. Salomatlik sirlari turkum video lavhalarini kuzatishda davom eting. O'zingiz va yaqinlaringiz salomatligini e'tiborsiz qoldirmang.